Oyi? Ada? Kamola? Bobo? Hazillashyapsizlarmi? Qayerdasizlar? Так, bir boshdan ko'ramiz. Aka, salom. Bugun mani sizga yangiligim bor. Lekin siz har doim kompyuteringizda o'yiningizda o'ynab o'tiribsiz. O'shaning uchun ham bu yangilikni videoga olishga qaror qildim. Aka, bilasizmi? Bugun men birinchi marta o'zim uyda ovqat qildim. Ну да, конечно же, oyimning yordami bilan. Nima qilasan, qizim? Videomi? Kimga video olasan? Akamga, akam ko'rishlari uchun, на память. На память nima uchun? Akam ko'rishlari uchun. Akang все равно baribir qaramaydi o'ygan videolaringni. Baribir ko'radilar akam mani. Бесполезно akang. Akam ko'radilar baribir mani. Надеемся на лучшее. Посмотрим, мама. Aka, bilasizmi nima? Men bugun o'qishni bitirdim. Наконец-то 4 yil umrim ketdi, bilasizmi? Bitta mana shu diplom uchun 4 yil. Aka, bilasizmi nima? Bugun mani to'yim. Bir oy oldin kelgan sovchilarga uydagilar rozilik berib yuborishdi. Mana shundoq xursandchilik kunimda siz hali ham kezga o'ynab o'tiribsiz. Mana endi bolali ham bo'ldim. Bolamni qarang shirinligini. G'at sizni o'zingiz. Shuncha vaqt o'tdi, sizni hali ham o'yiningiz tugamadi. Qachon shu o'yiningiz tugaydi, bilmayman. Ha, mayli. Mana bolam ham birinchi sinfga chiqdi. Vaqt o'tishini qara. Voy jonim bolam, keldingmi? Maktabga yaxshi borib keldingmi? Voy jonim mani asal bolam. Tog'angga salom bermaysanmi? Assalomu alaykum, tog'a. Har kez o'ynab o'tirar ekansiz. Ketdi, tog'a jiyan bo'lib aylanib kiramiz. Alo. Facebook'da o'yin boshlandi, kirmaysanmi? Bo'ldi, hozir kiraman.